lekin shu bilan birga tadbirkorlikni rivojlantirish va chet eldan sarmoyalarni jalb etishga hamda biznesning qonuniy manfaatlarini to'laligicha himoya qilishga salbiy ta'sir etayotgan bir qator muammolar mavjud. Misol tariqasida oladigan bo'lsak, yakka tartibdagi tadbirkorlarning umumiy qarzdorligi endilikda 848 milliard so'mdan oshib ketgandi. Bunda biznes subyektlari bo'ynida qat'iy belgilangan soliqdan 165 milliard so'm, peniyadan 52 milliard so'm, moliyaviy sanksiyalardan 631.4 milliard so'm osilib yotgan edi. Ko'pgina fuqarolarimiz huquqiy ongi yetishmasligi yoki ma'lum bir xarajatlardan qochib, ro'yxatdan o'tmasdan tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirishadi. Va buning natijasida tegishli idoralar tomonidan ushbu huquqbuzarlik aniqlansa, ularga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 176-moddasiga asosan jarima hamda 1 yillik qat'iy belgilangan soliq miqdorida jarima hisoblanadi. Yoki ayrim tadbirkorlarimiz belgilangan tartibda ro'yxatdan o'tadida, lekin faoliyati yurishmaydi. Ya'ni bankdan kredit ololmaydi yoki ma'lum bir sabablarga ko'ra faoliyatini amalga oshira olmaydi. Lekin soliq kutib o'tirmaydi. Ya'ni ro'yxatdan o'tgan vaqtdan boshlab qat'iy belgilangan soliq hisoblab boriladi va buning natijasida tadbirkorni bo'yniga katta miqdorda yuk bo'lib tushadi. Va tadbirkor ushbu qarzdorlikni to'lay olmasdan faoliyatini to'xtatishga yoki yashirin ravishda o'zi bilmagan holda xufiyona hisobotni rivojlantirishiga yordam berib qo'ygan holatlar ham amaliyotda kuzatiladi. Biznesni rivojlantirishdagi byurokratik to'siqlarni bartaraf etish, tadbirkorlik subyektlarini himoya qilishning huquqiy mexanizmini kuchaytirish, mamlakatda investitsion jozibadorlikni va ishbilarmonlik muhitini yaxshilash maqsadida davlat rahbari tomonidan tadbirkorlik subyektlarining huquq va manfaatlarini himoya qilish tizimini yanada takomillashtirishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi farmon qabul qilindi. Ahamiyatli jihat shundaki, hujjatga asosan 2018 yil 1 apreliga qadar yakka tartibdagi tadbirkor maqomini yo'qotgan jismoniy shaxslarga va 2018 yil 1 apreldan moliyaviy xo'jalik faoliyatini amalga oshirmayotgan, shu jumladan faoliyatini vaqtincha to'xtatgan yakka tartibdagi tadbirkorlarga mavjud bo'lgan qat'iy belgilangan soliq va ushbu qarzdorliklarga hisoblangan peniya, shuningdek moliyaviy jarima va sud xarajatlari natijasida hisoblangan qarzdorliklar to'laligicha hisobdan chiqariladi. Bunda faqatgina bitta shart qo'yilmoqda xolos, ya'ni tadbirkorlar 2019 yilning 1 yanvar kunigacha faoliyatini tiklasa yoki belgilangan tartibda davlat ro'yxatidan o'tsa, shuning o'zi kifoya. Shunda qarzdorlik bekor qilinadi. Shu bilan birga farmonda yuridik shaxslarning qarzdorligini kechish masalasi ham nazarda tutilgan. Ya'ni bunda tegishli idoralarga topshiriq ketadi. 3 oylik muddatda xatlov o'tkazib, ya'ni tadbirkorlik subyekti bo'lgan yuridik shaxslarning qarzdorligi o'rganiladi va ushbu qarzdorligidan undirish imkoniyati bo'lmagan umidsiz qarzdorlikni kechishni chora-tadbirlarini ko'rishi belgilab berildi.